bizi navbatdagi bachadon arteriya embolizatsiya amaliyotini boshlaymiz. Hozir jarayonda biz ham davolaymiz, ham o'quv jarayoni boshlanib, bizning yangi shogirdimiz Farvonoz bilan birgalikda ushbu amaliyotni o'rganadilar. Xudo xolasa keyinchalik xalqqa mana shu ayol kishi xudo xolasa xizmat qilib, maksimal ayolimizga yordam beradi xudo xolasa. Hurmatli obunachilarimiz, o'zingiz ko'rib turganingizda ha, bugun ertalab sizga ko'rsatgan ko'p tugunli bo'yin qismidagi zorlashgan 8-10 santimetrlik oltin tugundan iborat bo'lgan bemorimizni mioma embolizatsiya amaliyoti yakunlandi. Amaliyot davomida bemorda qo'shimcha tuxumdonlardan keladigan arteriyalardan ham miomalar qon aylanayotganligi aniqlandi va ulardan o'tib miomani o'ziga kelayotgan qon tomirlar embolizatsiya qilindi. Amaliyotimiz muvaffaqiyatli yakuniga yetdi. Amaliyotimiz summasi haqida to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Bizda amaliyot summasi 50 milliondan 70 milliongacha emas, insof doirasida 16 milliondan 26 milliongacha turishi mumkin. Va sifat har doim biz uchun birinchi o'rinda.